Fasadimiz 42 metr dedingiz, a, aka? Xo'p, ikki qavat плюс podvol. Podvoli bor. Nechi kvadrat общий? 1560. 1563 cha. Bu yoqqa tepasiga qurib yuborsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yana bitta etaj qursak bo'ladi. Bemalol, a? Bundan shunaqa qilib proyektida qilingan edi. Endi to'g'risini aytaman, pulimiz yetmaganiga ikki etajda to'xtatganmiz. Hozir kimdir sotib olsa, bu yerda bemalol uchinchi etaj shundoq qurib yuboradi mana shu o'ziga. Bittasi bo'ladi. Bo'l, ichkarilarni bitta endi aylantirib chiqing, aka, o'zingiz bilan sekin обзор qilamiz. Nima ish qilyapsizlar hozir bu yerda? Hozir bu yerda bitta seximiz bor edi, oyoq chiqaradigan. Uni to'xtatganmiz, uni ko'chirganmiz boshqa yoqqa. Brendi nima, ayting, pastda отметка qilib ketaman. Magnat Shoes. Magnat Shoes. Magnat Shoes bo'lgan. Hozir Excel Shoes degan do'konimiz bor. Ha, do'kon bor, o'zimizda ishlab chiqariladi, O'zimizda cho'tda. Ishlab chiqaradi. Ha, tushundim. Bitta chiqadi. Xo'p, joy 18 sotix. Adresi bitta tushuntirib yuboraylik, yo'lni yuzi. Ibn Sino. Ibn Sino, Bu yoqda Betonkadan kiraverish. Betonkadan kirish, Taxta bozori karmashkadan tushib, Ibn Sino tramvay yo'lga tushib olsalar, shundoq 100 metr yurganlarida chap qo'lda. Chap qo'lda. Bo'ldi. Ориентир yana yonimizda nima bor? Yonimizda Xushlam degan milliy taom bor. Oldimizda Stroymart. Stroymart. Ha, bo'ldi. Mana bu yoq qayerqa chiqib ketadi bu ko'cha? Ipakchiligi. Ipakchiligiga chiqib ketadi. Ichkari kiringlar, yoki ichkarini holatini bitta ko'rsatinglar. Bemalol kirib ishlasa bo'lar ekanda, tayyor, a? Tayyor. Ha, tushundim. O'zi ishlatganmiz, bu ofislarimiz, bu yoq sfera. Кабинетный sistema qilib qo'yilganmi? Ha, shunaqa. Endi bizani ishlarimizda desam boshqacharoq. Bu boshqacha sex, bu yerda boshqa sex, tepada boshqa sex, shunaqa qilib ishlatganmiz. Bu o'zi yaxlit здание. Hammasi mana shu devorda несущий. Buzib tashlasa, buzib buzib tekis qilib katta joy qilsa. Ha, katta showroom qilib qo'ysa ham bo'lar ekanda, olgan odam, a? O'zi shunaqa bo'lgan. Biz bo'lib bo'lib mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bo'lingan joylarni Ha, tushundim. Есть. Narxichi, aka, mana narxini nechi pul qilib berasiz? Narxini Ha, ayting, ayting. 99 ming qilib beramiz, aka. 99 ming qilib beramiz, lekin boya 105 dan kelyapti. Yaxshi videoga 99 ming bo'ldi. Стартовый 99 ming qo'yamiz, aka. Telefon qilishadi, o'rtada hech kim bo'lmaydi, o'zinglarga telefon qilishadi, прямой savdo qilib, kelishtirib, chiroyli qilib berasiz. Xudo xohlasa. Bo'ldi, yes, aka. Qo'yib yubordim unda.